Assalomu alaykum, Turkmaniston xalqi, turkmanistonlik ustalarimiz, tunukasozlarimiz, akalar. Nasib bo'lsa, Turkmanistonga Hamza akamga navbatdagi ishlarini chiqarib beryapmiz. Oldin ham katta komplekt olishgan akalar. Bitta peshana qayiradigan universal qaychi, 3 dona mana bunday burchakka sherigonlarni qilib berganmiz, akalar. Akalar, kimga shunaqa xizmatga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomer telefon qo'yasizlar, chog'lab chiqarib beramiz, akalar, nasib bo'lsa, yuk jarayonlarini qo'yamiz. Turkmaniston xalqi bizni brendimizni yaxshi ko'rishadi, biz ham ularni yaxshi ko'ramiz. Chog'lab chiqarib beramiz. Kelib o'tirishgan shart emas, WhatsApp, Imo bor, WhatsApp, Imoda ishimiz bitaveradi, akalar, nasib bo'lsa. Yetib borishiga garantiyalarni beramiz 100%. Bo'rashalarlar, akalar. Hamza aka, mana nasib bo'lsa chiqarib qo'ydim, aka. Chiroyli qilib, bo'xcha qilib moshinalarni yuklaymiz, aka, hozir. Hamza aka nasib bo'lsa chiqarib yuboryapti.